Assalomu alaykum, akalar, ukalar, chorvadorlar. Silos tumani nomer 1 keldi, xudo xolasa. Shopir akamiz vodiy bo'ylab bor, bu silosdan cheklanmagan miqdorda deyaptilar. Telefon nomerlarini qayta aytib o'tamiz. Necha nomeringiz, aka? 94lik aka. 94lik. 981. 981. 22 23. 22 23. Xohlagan variantda siloslar qilib beraveradi. Yetkazib beraverasiz vodiy bo'ylab, a, Shopir aka? Moshina yuradigan joyi borki, hammasiga yetkazib beraveradi. Vodiy bo'ylab, a? Vodiy bo'ylab. Ha. Telefon qilishaversin, bemalol, aka. 12 soat, 24 soat xizmatdamiz. Xudo xolasa telefon qilaverasizlar, akalar, ukalar, chorvadorlar. Silos xudo xolasa bexijolatini olib kelib beradi. G'umay, pumay unaqa narsalarni o'zlari akam juda xush ekanlar. Ahllari yetar ekanlar, xudo xolasa yaxshi narsa yetkazib beraman deyaptilar hozir. Biz ham endi bloger emasmiz-u, o'zimiz uchun chiqaryapmiz. Mana shu yaxshi mol boqadigan aka ukalar bo'lsa, bemalol aloqa chiqaverasizlar, akalar, ukalar. Nechta bo'lsa yetkazib beradilar, xudo xolasa, Shopir aka. Aha, xudo xolasa ko'ngil to'q qilinaveradi, yaxshi narsa olib kelib to'kib beramiz. Xudo xolasa.